hammaga salom. Kim aytdi? Qo'y arg'imchoq uchamaydi dedim. Mana men boshlab berdim. Faqat mollaga pasport beravermasdan, bizaga ham beringlar-da. To'g'rimi qo'yinglar? Ashlarni balaroq qo'yinglar. Hey, it's my life. Yaqiningizni o'rgan bo'lsa, pasportimizga qo'sh qoraga deb yozib bersangiz, bo'ldi. Biz hamma joyda yuraveramiz. Bitta o'ris o'zbekcha savol beribdi-da, bizga debdi, pullarasi ham ko'plarni magnat deymiz, uyda xotini bo'lsa ham ko'chada yuradiganlarni bo'lsa hammasini babnik deymiz, odamlarni ishlatib-ishlatib pulini bermaydigan haliginaqa insonlarni hammasini biz kidashik deymiz. Sizlar ham shunaqalarni nima deb aytasizlar desa, o'zbek aytibdi, bizda hammasini bitta qilib xojaga deymiz deb aytgan ekan. Mana hozir ozgina qoldi. Hop, Zulfiya, Zulfiya. Yur aylanib kelamiz. Yo'q, odam ko'rib qolsa o'ldiradilar hozir. Aylanib kelsa yaxshi bo'ladi, odam zerikib ketdi-yu. Zulfiya, kim bilan gaplashibsan, kirish ichkariga. Assalomu alaykum o'rtoqlar, bitta gapni ta'kidlatib o'tishim kerak. Xullas, tahorati bor odamga virus hech qachon yuqmaydi, yuqmagan ham. 5 mahal tahorat. Javob. Любой корона, марана, варана вирусларинг йорып орады. Мана бу жон кўрдингиз-а? Тайёрмисиз? Абракадабра. Швабра. Эна. Еппа шири қурсин, луттува. Мендау. Давом этамиз. Воша. Илоҳим, ўхшамасин. Qatinga tiqding. Okey, sizda oqibat ham yo'q ekan-a? Yo'q, sevgi sirovi bor, jumong bor, lekin oqibat top kelmadik ukam. Keyingi safar chiqsa kerak diski, oqibat kinomida o'zi. Mana, men aytayapman sizga. Bitta dacha olib, bolalarni yig'ib, toqqa chiqmasak bu chillada boshqa yasha olmaymiz. Qo'rqmaslik, qizg'onmaslik, uyalmaslik kerak. Shartta mashinaga o'tirib, toqqa qarab qochish kerak. Bo'lmasa bu issiqda qurib, kuyib, o'lib ketamiz. Yetar! Yo men bilan bugun toqqa ketasiz, yo o'zim ketaman. Sezdim-mi? Zo'rnasi gantis tugab qolar ekan. Ye, san hali ye bo'lmading. Nega ovolding? Sen yemasang ham bo'ladi. Bezishi 5 deyishgan. Xozman akam keladi, gaplashamiz shunda. Ha, nima chaqirding, nima bo'ldi? Aka, aka. Nima, nima? Nariyoda sizning hamkasblaringiz mana dokumentlarimni olib qo'yishdi. Ey, tushunamasam, mani bir achkamsan, lekin har safar bunaqa chaqiravermaydi. Ne, yana qonunni buzib yuribsan? Yur bo'pti ketdik. Ey, to'xta. Qanaqa qonunni buzding o'zi? Ikkita spashnoymi, qizil svetoformi? Yo'q, yo'q, prosta bitta kichkina narushenya qildim. Ha, sen pishkom yuribsanmi? Ha, men mashinasizman, prosta qanaqa qonunni buzding bo'lmasa? Aka, prosta jamoat joyida chichuvdim. Nima? Chichuvdim? Ha. Men borib hozir bu politsiyskiga nima deyman? Nima deyman? Meni bratchikam boshqa chichmaydi deymanmi? Yo'q, prosta o'zimizniki deyman. Nima o'zimizniki? Kakashka o'zimiznikimi? A? Yo'q. Yo'q, sen g'alatimisan, meni kakashka uchun gaplashishga chaqirdingmi? Akam, siz-ku. Qanaqa aka, to'g'ri kelgan joyda chichuvma. Bor, yo'qol, chichma boshqa. Ay, qornim borib qoldi. Ay. Ey, chichma o'tdi, ey. Yo. Ukajon, to'yingni o'zim mantiqi beraman. Ha, o'zim mantiqi beraman. Mana qamandi. O, madmazel, shoshmang, shoshmang. Bu yerlar loyiqa. Voy, unday qilmang. Ana endi o'tishingiz mumkin. Rahmat. Arzimaydi, axir bu gentlemanlik vazifam-ku. Bu yerda ham bor ekan. Qadam ranjida qilsinlar. Madmazel, shoshmang. Hozir bu yerda ham ko'rganday bo'ldim. Ana. Hoppa. O'tishingiz mumkin, oq yo'l, madmazel. Voy. O'h.